o'limlar odatiy holga aylangani inson qadrini tushirishi kerak emas. Mana bu ayollar koronavirusdan vafot etganlarni g'usl qiladilar. Biz shunga ishonamizki, jasadni yuvib poklayotganda insonning ruhi ham poklanadi. Ular aslida g'assol emas, ko'ngillilar. Biri o'qituvchi yordamchisi, boshqasi uy bekasi bo'lgan ona. Ba'zida birovni tomirdagi ignalari bilan olib kelishadi. Ba'zilarini esa nafas olish uskunasi bilan keltirishmoqda. Ularni qanday qilib olishni ham o'rganishga to'g'ri kelyapti. Bu kabi mashhum onlarda odatda oilalar o'z yaqinlariga suyanadilar. Ammo virus bu madadni ham imkonsiz qilmoqda, g'am g'ussaga botirmoqda. Covid-dan vafot etgan 49 yoshli ayolning janozasi. Hamma xizmatlar masjid tomonidan bepul tashkil qilingan. Bir oila yaqini bilan vidolashib ketar ekan, ortidan boshqa biri bobosi bilan xayrlashish uchun yetib keladi. 2 kun avval 72 yoshli Bashir Alam koronavirusdan qurbon bo'ldi. Virus bo'lmasa, otam yana 10-15 yil yashardi, ammo virus odamlarni o'ldirmoqda. Odamlar orasida yolg'on xabarlar tarqashining oldini olish uchun masjid imomi vaksina oldi va bu amal islomga qarshi emasligini isbotladi. Iltimos, kelib vaksina oling. O'zingizni ham, yaqinlaringiz va atrofingizdagilarni ham himoya qiling. Masjid nafaqat Covid qurbonlari, balki hayot insonlar haqida ham qayg'urishga majbur bo'lmoqda. Bu kichik o'likxona yaqinida joylashgan va har hafta yuzlab oilalarga oziq-ovqat tarqatayotgan markaz. Ayni xizmat pandemiya tufayli yo'lga qo'yildi. Muhammad Rahmon 3 oy avval ishini yo'qotdi. 2 farzandning otasi bir tinsiz qoldi. Hech pulim yo'q. O'g'lim tovuq go'shti so'raydi. Men olib bera olmayman. Do'kon ochiq, lekin menda pul yo'q. Masjiddagi juma namoziga avvallari 1000dan ortiq namozxon yig'ilardi. Ammo hozirda jismoniy xavfsizlik ruhiy ozuqadan ko'ra muhimroq. Masjid jamoaning yuragidir. Jamoa namozi albatta muhim, ammo hozirda jamoa qorni to'q bo'lishi va olamdan o'tgan yaqinlarini oxirgi yo'lga kuzatish ehtiyojiga ega. Bu masjid uchun koronavirus sog'liq muammosimi yoki iqtisodiy inqirozmi degan bahs o'rinsizdek. Virus aslida buning ikkalasi va bugungi voqelikdir.